Ko'rgani kelsin, kelmaski to'liqroq tushuntiraman. Mana bu yerda darvoza xonamiz, uyimizning ko'rinishi, hovlisi. Ketdik, ichki qismini ko'rsataman. Mana bu yerda 5 ga 10 podvol. Ketdik. Mana bu yerda hovli, shu katta ko'rishingiz mumkin. Bu yerda oshxonasi joylashgan mana. Juda ham chiroyli qo'yilgan, tashqariga qaragan oynalari bor. Kelinglar mana bu yerda. Mana zalni qaranglar, ko'tarilgan. Tashqariga bu aylanish uchun eshik oynalari qo'yilgan. Bu yerda yana bitta xonamiz bor, bu yotoqxonamiz. Yosh katta onaxonlarimiz, otaxonlarimiz shu mo'ljallangan. Bu yerda ular uchun ham maxsus sanuzel qilib qo'yilgan. Sanuzellar hammasi qo'yib beriladi. Ketdik bo'lmasa 2-chi etajga chiqamiz. Mana 2-chi etajimizga ham chiqib oldik. Bu yerdagi xonalarimizdan ko'rib chiqamiz. Bu yerda 2-chi etaj uchun mo'ljallangan sanuzel, bu yerda yotoqxona, yotoqxonamizning o'zini sanuzeli ham bor, ko'chaga qaragan oynalari bilan. Keyingi xonamizni ko'rib chiqamiz bo'lmasa, mana ko'rishingiz mumkin. 1-chi etajdagidan ham katta bo'lgan zali bor. Keyingi xonamizga o'tamiz. Kelinglar mana bu yerda yana bitta shunaqa katta yotoqxonamiz bor. Xonadonimiz mana chisilaga yopyapti. Bu yerda keling, ko'rishingiz mumkin. Qotiluvchi mo'ljallangan yana bitta yotoqxona. Yana bitta zo'r tarafi tashqarida balkoni ham bor. Xonadonimizning maydoni 2600 sotik. Umumiy hisobda xonalarning soni 6 ta, 4 ta sanuzel bo'lyapti. Narxi 178 ming dollar. Shuni menga telefon qilib, to'liq ma'lumot olsangiz bo'ladi.